بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدردان اوقوچي، بوگون sizler bilan mad mavzulari turkumidan bo'lgan oxirgi madning mavzularini o'tishga, ya'ni turlarini o'tishga harakat qilamiz va madni yakunlashga harakat qilamiz inshaalloh. O'tgan darsda sizlar bilan lozim mad mavzusini o'tgan edik. Bugun esa ana shu mad turkumlarining davomidan yana biri bo'lgan mad sila mavzusini o'tamiz inshaalloh. Mad sila o'zi nima? Qachon madimiz mad sila bo'ladi va qanday o'qiladi? Ya'ni qancha miqdorda cho'zib o'qiladi? Ana shu tushunchalarni o'rganib olsak bo'ldi. Yana bir yangi mavzuni egallaymiz inshaalloh. Demak, mad sila. Ushbu mad sila biz bilgan ha harfi bilan o'zaro bog'liq. Ya'ni grammatik jihatdan hozir qiyinlashtirishdan biroz qochamiz va osonroq qilib tushunishimiz uchun ha harfini yodda saqlab turaylik hozir. Ya'ni biz bilgan eng yumshoq ha harfimiz va ushbu harfga mutanosib ravishda ba'zi bir belgilarni hozir ko'rib o'tamiz. Albatta, ular sizga juda notanish bo'lgan belgilar emas, hozir o'zingiz ham ko'rasiz. Misol tariqasida keling ko'ramiz. Misol uchun hozir mana bihi va bu ikki misolni yozdik. Bihi indahu. Ushbu holatda siz mad silani tanib olishingiz uchun sizga mana bu so'zning yakunida kichik belgilar joylashgan bo'ladi. Birinchi belgimiz, siz tanishingiz biroz qiyin bo'lishi mumkin, lekin chunki sizga uchramagan bo'lish ehtimoli bor. Shunday ekan, hozir tanib oling. Mad silani siz bilishingiz kerak bo'lgan birinchi belgisi. Mana shu kabi biroz balkim qo'pol yozgan bo'lsam uzr so'rayman, lekin albatta Qur'oni Karimda o'qiyotganingizda ushbu belgini taniysiz. Hozircha ko'rinishini tushunib oling, ya'ni yozilishi mana shunday. Mana shu kabi bir shunga o'xshash bir belgi. Demak, ikkinchi belgimiz esa siz bilgan vav harfining, ya'ni bu domma bo'lsa, vav harfining kichik bir ko'rinishi sifatida mana bu yerda so'zdan keyin turadi. Mana shu ikki belgini ko'rib tanib oling, mana shu muhimi. Endi esa bu belgilar nega bu yerda turibdi va qanday o'qiymiz? Shuni bilingki, ushbu ko'rinishdagi birinchi belgimiz mana bu yerda i kelgani uchun i ning sherigi bo'lgan holatda cho'ziq i ni beradi deb tushunib oling. Mana shu ikkalasi. Bu yerda esa u ga mutanosib cho'ziq u ni beradi deb o'zingizga bir tushuncha hosil qilib oling hozircha. Demak, ikki belgini ko'rdik, nima vazifada kelganini bildik va cho'zib kelishini bilib oldik. Ya'ni mad bo'lishini bildik faqat. Birgina bilishimiz kerak bo'lgan narsa qancha miqdorda cho'ziladi. Ya'ni cho'zilishini bildik. Qanday va qancha miqdorda cho'ziladi? Bu yerda shuni bilingki, yana bir sizga yengillik sifatida, agarda mana shunday holatda tursa, demak siz ikki miqdorda cho'zasiz. Ha? Xuddiki siz bilgan tabiiy madga o'xshagan bir holatda turibdi deb bilasiz. Agarda ushbu cho'ziqlikning, ushbu madning ustida siz bilgan mad belgisi turgan bo'lsa, ya'ni tabiiy mad emas, biz far'iy mad qilib keladigan belgini bilar edik. Ushbu mad belgisi turgan bo'lsa, bilingki, demak bu ikki harakat miqdorida cho'zilmaydi. Bu biroz ko'proq miqdorda cho'ziladi. Ana shuni hozir ko'ramiz. Demak, keyingi bilishimiz kerak bo'lgan narsa, mad sila ikki turga bo'linadi. Birinchisi mad silatul kubro,
Yoki oddiy qilib aytganda katta mad deb yozing. O'zingizga tushunarli bo'lishi uchun. Lekin nomlanishi mana shunday. Mad silatul kubro va ikkinchisi mad silatus sug'ro. Ya'ni boshqacha o'zingizga tushunarli bo'lishi uchun kichik mad deb istasangiz, o'zingizga belgilab oling. Mana shu ikki ko'rinish qachon mad silatul kubro bo'ladi, qachon mad silatus sug'ro bo'ladi? Ana shuni hozir ko'ramiz. Demak, birinchi holatda. Birinchi holat mad silatul kubro, ya'ni katta deyilishidan ham mantiqan bilib oling, demak, ko'proq cho'ziladi. Va mana bu holatga to'g'ri kelar ekan. Mad silatus sug'ro, ya'ni kichik esa biz bilgan tabiiy ikki harakat miqdori. Shunday ekan, birinchisi kubroni ko'ramiz, qachon kubro bo'ladi? Bu ko'rinishini siz allaqachon o'rganib bo'ldingiz. Qanday desangiz, siz bilar edingizki, agarda tabiiy mad o'zidan keyin hamzaga yo'liqsa va ular alohida kalimalarda bo'lsa, bu qaysi mad edi? Mad munfasil, to'g'rimi? Mad munfasil edi. Shunday ekan, siz mad munfasilning cho'zilishini allaqachon bilasiz, o'rgangansiz. Shunday ekan, mad munfasil miqdorida cho'ziladi va hozir misolda ham ko'ramiz. Ana shu belgi turadi, siz bilishingiz kerak bo'lgan narsa va o'zidan keyin hamza turgan bo'ladi. Hozir misolda yanada tushunarli bo'ladi. Mad silatul kubro yaqin ekan mad munfasilga. Yoki yanada boshqacha tushunishingiz uchun bu go'yoki siz biling mana shu belgi siz bilgan tabiiy belgilardek faqat kichiklashtirilgan. A bu esa biroz o'zgartirilgan holatda. Deb o'zingizga tushuncha hosil qilib oling. Ya'ni agarda yangi deb qabul qila olmayotgan bo'lsangiz, faqatgina agarda hech qanday mana bu belgi bo'lmasa va o'zidan keyin hamzaga yo'liqmasa, biz ikki harakat miqdorida cho'zar ekanmiz. Agarda ushbu belgi bo'lsa, bilingki faqatgina kubro holati bo'ladi va mad munfasil miqdorida cho'ziladi. Hozir misolda ko'ramiz. Bo'ldi. Ana shuni bilib oling va keling endi esa misollar. Buni esa tabiiy madga tenglashtirdik. Tabiiy mad. Bu esa mad munfasil o'rnida kelyapti. O'ylaymanki, bu ikkisi siz ko'rgan, siz bilgan va o'qish jarayonida qo'llab kelayotgan qoidalaringiz. Qiyinchilik esa mana shu belgilarni tanib olishda bo'ladi endi faqat. Shunday ekan, va oxirida keling misollarni ko'rib o'tsak. Demak, misollarimiz, birinchi misolimiz lahu ma. Lahu ma. Bu yerda xuddiki ikki harakat miqdorida tabiiy matni cho'zayotgandek miqdorda cho'zamiz. Ya'ni oddiy cho'ziqlik sifatida ko'rasiz. Mana bu holatda esa indahu illa, ya'ni mana bu biz bilgan, hozir o'rgangan mad silamiz nimaga uchrayapti? Ya'ni tabiiy mad hamzaga uchraganda qanday hodisa ro'y berar edi? Mad munfasil. Biz cho'zish masalasida esa miqdorini bilar edik, ya'ni bu joiz mad sirasiga kirar edi. 2 harakatdan 4 va 5 harakat miqdorigacha, ya'ni 2 4 5. Ya'ni yoki 2 harakat miqdorida oddiy tabiiy maddek cho'zasiz. Indahu illa. Indahu illa. Cho'zmasak qanday bo'ladi xato? Indahu illa. Shundaga indahu illa yo'q, unda emas. 2 harakat kamida, ya'ni tabiiy mad bordik cho'zar ekanmiz. Indahu illa. Shundaga 4 harakat miqdorida esa albatta bildingiz, o'rgandingiz. Indahu illa. Yoki 5. Indahu illa. Shuni esingizdan chiqarmasangiz bo'ldi. Demak, bilib oldik. Mad sila mavzusi, belgilarini tanidik va ikkiga bo'linishini ko'rdik. Kubro, ya'ni
biz bilgan mad munfasilga, mana bu holatga to'g'ri kelar ekan. Mad silatus sugro tabiiy mad, ya'ni hech qanday sizga mana shu birgina belgining o'zi aytadi bu mad qaysi birga kirishi. Agar mana shu belgi turgan bo'lsa, siz bilgan madning far'iy madning belgisi, demak bu mad silatul kubro. Agarda yo'q bo'lsa, mad silatus sugro, ya'ni tabiiy ko'rinishda cho'ziladigan holatda bo'lar ekan. O'ylaymanki, oz bo'lsa-da tushunarli bo'ldi, oz bo'lsa-da tushuncha hosil qildingiz. Albatta, kitoblar varaqlash orqali, boshqa manbalardan ko'rish orqali yanada mustahkamlab olishingizni albatta tavsiya qilamiz. Vazifa bo'ladiki, har ikki holatga kamida 3 tadan misol topishingiz kerak. Ya'ni mad silatul kubroga 3 ta, sug'roga esa 3 ta va albatta o'zingiz o'qishdan oldin eshitib ko'ring. Iloji bo'lsa bir qorni emas, bir nechta qorning o'qish uslubi, ya'ni o'qiyotgandagi cho'ziqliklarni eshitib solishtirib ko'ring va albatta ana unda bilimlar yanada mustahkam bo'ladi. Navbatdagi madimiz madlin. Demak, madlin nima? Hozir ko'rib o'tamiz inshaalloh. Undan oldin lin harflari qaysilar ekanligini bilib olish maqsadga muvofiq. Ular ikki harf hisoblanadi, ya'ni lin harflari bularning birinchisi vav bo'lsa, ikkinchisi ya harfi. Mana shu ikki harf lin harflari hisoblanadi va shularning nomidan ham, ya'ni ushbu ikki harfga bog'liq bo'lganligi uchun ham ushbu madimiz madlin deb nomlangan. Endi esa lin so'ziga chuqur kirmagan holatda qaysi holatda madlin bo'ladi? Ana shuni ko'ramiz. Demak, madlin bo'lishi uchun ushbu ikki harfda qanday hodisa yuzaga keladi? Buning uchun ulardan qaysi biri kelgan bo'lsa ham, ular sukun bilan keladi. Ya'ni o'zida sukun ila harakatlangan bo'ladi harfning o'zi. Hozir misolni ham ko'ramiz. Va o'zi sukun bo'ladi. O'zidan oldingi kelgan harfning harakati fatha bo'ladi va o'zidan keyin kelayotgan harfning harakati ham sukun bo'ladi. Tushundingiz? Ha, demak, mana shu ikki holatni unutmang. Chunki o'zi lin bo'lish uchun bu albatta sukun bo'lib keladi. Lekin biz uchun muhim yana bir jihatlardan biri, o'zidan keyin kelayotgan harfning harakati ham sukun bo'lar ekan va o'zidan oldingisi fatha. Bu albatta misollarda yanada tushunarli bo'ladi. Demak, bu madlinimiz ham ikkiga bo'linib ketar ekan. Ikkiga bo'lingan holatda birinchisi, demak, madlin oriz ekan. Madlin oriz, ya'ni oriz so'zi aslida nima ekanligi ko'pchiligimizning esimizda degan umiddamiz. Ya'ni oriz sukun bilan bog'liq. Qanday edi oriz sukun? Agarda sukun bo'lmasdan turib, aslida bu yerda sukun emas, qaysidir harakat edi, vaqf sababidan sukun qilingani uchun ham bu sukunning nomi oriz sukun edi. Shuning uchun ham bu yerda hozir mana misol yozamiz. Keling. Ko'pchiligimiz eshitgan va albatta aksariyatimiz yoddagan suralardan kelgan bir misol. Quroyish. Aslida mana shunday edi, Quroyish. Va vaqf sababidan biz bu yerda nima qilar edik? Sukun qilamiz. Va albatta mana y lin harfi ham sukunga uchragan. Aslida sukun turibdi bu yerda. Va albatta bilishimiz kerak bo'lgan keyingi yana bir jihatimiz mana ushbu qoidaning o'zginasi. Bu yerda mana fatha kelyapti. Lin harfi ya'ning o'zi sukun va keyingi kelayotgan harfning harakati sukun. Mana shu madlinning ko'rinishi bo'ladi. Qanday o'qiymiz? Bu yerda, ya'ni mad bo'lgandan keyin albatta cho'zamiz, lekin ya harfini qanday cho'zamiz desangiz, bu yerda
Bu harfni ushlab turish orqali, ya'ni eshitgansiz. Quroyish. Quroy, ya'ni i deb y harfini ushlab turasiz. Yoki v bo'lsa xauf u deb nafas chiqargan holatda ushlab turish orqali. Albatta eshitib ko'rasiz topshiriqlarni bajarish jarayonida qorilardan, ya'ni eshitgan holatda mustahkamlab olasiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Oriz holatda, ya'ni nomi madlin oriz bo'lganligi uchun ham biz bilgan oriz mad kabi bu ham cho'zilish nuqtai nazaridan 2 4 6, ya'ni 2 dan 6 miqdorgacha cho'ziladi. 2 dan 6 miqdorgacha. 2 misol uchun Quroyish, Quroyish, Quroyish emas, Quroyish. 4 bo'lsa Quroyish, 6 bo'lsa Quroyish. Shundaymi? Demak, o'ylaymizki, holat tushunarli. Muhimi mana shu belgilab olgan formula deymizmi, holatni tushunib olgan bo'lsak, muhimi misollarda, ya'ni topshiriqlar jarayonida yanada mustahkamlab olamiz. Endi esa ikkinchi ko'rinishi, ya'ni madlinning ikkinchi ko'rinishi qanday? Bu ham xuddi ushbu formulaga tushib ketadi, faqat orizdan qanday farq qiladi, ana shuni hozir ko'rasiz. Bu lozim, ya'ni madlin lozim. Albatta xuddi oriz kabi lozim ham sukun bilan bog'liq bo'lgan holat bo'lgani uchun, ya'ni orizni tushunib oldik oldingi mavzulardan o'tganiz. Lozim esa mana bunday holatdagidek vaqf sababidan sukun emas, aslida sukun bo'lgani uchun ham lozim sukun, ya'ni u yer aslida sukun bo'lgan. Shuning uchun ham lozim sukun. Va aslida sukun bo'lgan sukunga uchragani uchun ham mana shu lin harflari. Bu yer fatha. Shunday ham. O'zi ham albatta sukun bilan kelgan. Va asosiy e'tibor sukunga qaratilyapti. Bu yerda mana bu oriz kabi aslida boshqa harakat bo'lgan, lekin vaqf qilib sukun qilinmagan, aslida sukun. Hozir misolni ko'ramiz. Va ushbu lozim, ya'ni madlin lozimga to'g'ri keladigan misollar ham sanoqli. Shunday ekan, sizga vazifa qilib beriladi. Birinchisi Maryam surasida 1-oyatida ko'rasiz. Ikkinchisini esa Shuro surasida, Shuro surasining 1-2 oyatlarida kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni o'sha yerdan topib o'zingizga vazifa qilib beriladi. Ya'ni yordam bo'lishi uchun shuni aytishim mumkinki, siz bilar edingiz, lozim mad harfi mavzusini o'tganmiz, ya'ni harflar o'zi cho'zilar edi 6 harakat miqdorida. Ana shu lozim mad harfi bilan bog'liq bu ham. Va qaysi harf desangiz, yanada sizga yaqin bo'lish uchun aytishimiz mumkinki, ayn harfiga bog'liq. Ya'ni ayn harfi qanday tushunarli bo'lish uchun arab tilidagisini yozamiz. Ayn.
عين عين كردية ve bu yerde lin harfi sukun bilan kelyapti. O'zidan oldingi fatha bunisi aniq va mana bu sukunimiz esa endi qanday sukun? Oriz emas, lozim sukun. Ya'ni aslida bor. Aslida bor edi. Shuning uchun lozim sukun bo'ladi va ushbu holatdagi lin madlinimiz lozim madlin turkumi bo'lib qoladi. Cho'zilishi esa lozim sukunni bilganingiz kabi 6 harakat miqdorida cho'zar ekanmiz. Ya'ni cho'zilish miqdorini ham esingizdan chiqarmang. Ya'ni eshitib ko'rasiz, albatta vazifa qilib olganingiz madlinlarni tushunish muhim bo'lgan jihat mana shu yerni e'tiborga oling. Ya'ni mana shu ko'rinishni yaxshilab tushunib olsangiz, ya'ni harf madlin harflari o'zi sukun, fatha, sukun bo'ldi. Misollarda esa sekin-sekin o'zingizga yig'ib borasiz, mustahkamlab borasiz inshaalloh. Madlin bilan bog'liq bo'lgan tushunchalarimiz hozircha mana shular edi. Yozib olasiz tushunganlaringizni va albatta vazifa bo'ladi. Ikkinchisi tayyor vazifalar, ikkalasini topasiz. Orizga esa Quroyish surasini ochganingizda, ya'ni Quroyish surasining o'zida talaygina misollar jamlangan. Ana o'sha yerdan 4ta 5ta misoldan topib eshitib, ana keyin o'zingiz mashq qilib ko'rasiz. Bugungi mavzuyimizning yakuniga qo'shimcha tarzda, ya'ni nafaqat bugungi mavzuyimiz mad mavzusi mana shu yerda yakunlaymiz. Ushbu mavzuga qo'shimcha tarzda yakunida xatolar, ya'ni mad mavzusi bilan bog'liq bo'lgan aksar hollarda takrorlanish ehtimoli bo'lgan xatolarni ko'rsak va albatta ushbu xatolardan yiroqlashib, ushbu xatolarni qilmaslikka harakat qilish uchun ko'rib o'tsak. Birinchi holatda shunday bir xato kuzatiladiki, ikki bir xil madni barobar cho'zmaslik holati. Misol uchun mana shu yerda mana ko'rib turibmiz. Ikki tabiiy mad bor. Birinchisi mana shu holatda, ikkinchisi esa mana bu yerda. Ya'ni ikkisining miqdori bir xil. Va duha duha tushuniga bu yerda qanday xato qilish mumkin desangiz, ikki bir xil cho'ziqlik turlicha cho'zib yuborish ehtimoli bor. Bu qachon yo'l qo'yilishi mumkin bunday xatoga? Qachonki chiroyli qilaman degan bir o'y bilan, ya'ni ko'pchilikda o'qishni o'rganganda chiroyliroq o'qishga harakat qilyapman deb gohida tabiiy matni ko'proq cho'zib yuborish ehtimoli bor. Misol uchun qanday? Qo'pol qilib bo'lsa ham albatta Alloh o'zi kechirsin. Va duha mana ko'rdingizmi? Va duha yoki va duha ko'rdingizmi? Bu yerda qanday qilib biz duha deyishimiz mumkin? Axir bu yerda tabiiy mad. Biz esa ko'rib o'tdik madlarni qachon qanday cho'zilishini. Shunday ekan, xato qilmasdan ikki harakat miqdoridami? Ikkisi ham ikki harakat miqdorida. Va duha duha ikkimi ikki? Va shunga o'xshash boshqa holatlarda ko'p cho'zib yuborish holati bo'lishi mumkin. Yoki yetarlicha cho'zmaslik holati. Shu xatoni albatta takrorlamaslikka harakat qilishimiz kerak. Va hozirgi aytganimizga qo'shimcha ravishda ikkinchisi ortiqcha cho'zib yuborish. Ya'ni bu yerda ikki xil, ikkita bir xil cho'ziqlikni birini ko'proq cho'zyapmiz. Gohida esa bir cho'ziqlik bo'lsa ham ortiqcha orttirib yuboramiz.
shunday qilmaslik kerak. Misol uchun yana bir tabiiy mad alamin so'zida, ha? Misol uchun alhamdulillahi robbil alamin. Mana ko'rdingiz, go'yoki bu albatta ushbu mavzuni bilmagan insonga chiroyli eshitilishi mumkin, lekin biz chiroyli qilamiz deya qoidalardan chetga chiqishga haqqimiz yo'q. Shunday ekan, tabiiy madlarning haqqini berib, ya'ni alamin so'zida alaminda ikki harakat miqdoridagi tabiiy mad bor. Nega biz uni alamin deyishimiz kerak? Ha? Ana shu kabi holatda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ortiqcha cho'zib yubormaslik. Ya'ni bor qoidalar tayyor, o'rgandik, bildik, miqdori ham tayyor. Ushbu miqdordan chegaradan chiqmaslikka astoydil harakat qilishimiz kerak. Va uchinchisi, aksincha cho'zmaslik. Cho'zmaslik qanday desangiz, misol uchun bu yerda endi misolda yozishga. Mana bu yerda mana cho'ziqlik bor. Qola, qola. Qala Rabbana. Qala Rabbana. Shuniga bu yerda qanday bo'ladi? Qala Rabbana bo'lsa, mana bu yerdagi cho'ziqlikni biz nima qilyapmiz? Tashlab ketayotgan. Chunki aslida ushbu so'z ko'pincha qala bo'lib uchrab, quloqqa ham qala bo'lib o'tirib qolgan bo'lsa, beixtiyor shunday xatoga yo'l qo'yish ehtimoli ham bo'lishi mumkin. Qola, qola deb eshitib, ko'p-ko'p o'qigani sababli bu yerda ham qola bo'lib ketmasa kerak. Qola Robbana. Shundaga, mana shunday holatlarda ham, ya'ni aslida bor cho'ziqlikni cho'zmasdan tashlab ketish ehtimolidan ham yiroq bo'lgan bo'lishimiz, ya'ni bunday xatolarni takrorlamaslikka harakat qilishimiz kerak. Bugungi o'tmoqchi bo'lgan mavzuyimiz mana shular edi. Albatta, mad mavzusi ham asosiy qismi shu yerda yakuniga yetdi. Balkim keyinchalik ba'zi bir qismlarni qo'shgan holatda qo'shimcha bir ma'lumotlarni ko'rib o'tishimiz mumkin. Albatta, agarda biror bir manfaatli ilmga ega bo'lgan bo'lsangiz, Alloh taolodan, agarda mavzular yuzasida qandaydir kamchilik, qusur, xatolarga yo'l qo'ygan bo'lsa, kaminadan deb bilasiz. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Alloh taolo barchalarimizni mag'firat etsin. Assalomu alaykum.